Hozir internetda qayeriga qaramay, eringizni sevmaganligini belgilari, sizni restoranga ovqatlanishga olib bormay qo'yadi, sizga sovg'alar olib bermay qo'yadi degan videolarga ko'zimiz tushadi. Lekin real olib qarasak, eringizni sevishini birinchi belgisi: uyingizda piyozingiz bormi, kartoshkangiz bormi, moyingiz bormi, ochmasmisiz? Sevgan erkak birinchi o'rinda och qoldirmaydi. Ro'zg'orini bori o'sha sevgidan bitta belgi. Yana bitta belgisi farzandlaringizda, ularni borligida, ularni yaxshi ko'rishligida. Ba'zi bir erkaklar juda серьезный, типа xotiniga mehr bermaydi, sevmaydigandek o'zini tutadi. Но bolalarini jonidan ortiq ko'radi. Вот shunaqa erkaklar ham xotinini sevadi. Sevmagan erkakni 10 ta bola ham ushlab turolmaydi. Farzandlaringizni sevyaptimi? Sizni ham sevadi degani. Kechqurun sizni oldingizda uxlayaptimi? U ham sizni sevadi degan belgi. Ana shuni real gapiraylik. Sovg'a, sovg'a, hamma erkak ham sovg'a beravermaydi.